Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Mana tovarlarni, mana kechagina qora розовый sini ko'rsatgandim, yana narxlari bilan ko'rsatyapman. Bular 295 000, qizlar, hammasi 36, 40gacha, 41ga ham ketadi. Mana серый si, mana фиолетовый si rosa chiroyli turadi kiyganda ham, chiroyli rang, bu yil moda rang mana bu. Keyin bemalol kiyaverasizlar. Серый har doim ходовой, qora har doim mazza qilib ketadi. Mana bunaqa botinkalarimiz keldi, ko'ringlar. Botinkalarimiz ham rosa ham yaxshi, качество si zo'r, mazza qilib kiyasizlar. Sizlarni kutib qolamiz. Mana бежевый si 36, 40gacha, 41ga ham ketar ekan, qizlar oldida, chunki kelinglar, 41 ham bor. Mana oqi, гелевый подошва, bemalol kiyasizlar. Mana bunaqa лакированный si bor, удобный, lekin yengil, qizlar, yengil, mazza qilib kiyadigan четкий narsalar. Bular 350 000dan. Mana bu qora, oq, бежевый, qorasi, bular 350 000dan. Mana yana 350 000. Mana bu o'zimga вообще yoqdi. Mana bu бежевый sidan o'zimga olyapman, chunki удобный da, samolyotlarda ham, mashinada ham haydashga rosa ham удобный, qizlar. Mana bunisini ham bemalol, oqi, bular 350 000dan, qizlar. Mana bu yangi tovar keldi, 350 000dan. Mana sarig'i ham 350 000, mazza qilib kiyasizlar, xudo xohlasa. Kelinglar, kutib qolamiz. Ertalab 7:30dan 8gacha ishlayapmiz. Mana bemalol bunisini ham ko'ring. Bu розовый, ну, oq asosan qilingan, pudrani ham judayam, nima deydi, нежный цвет. Bu ham 36, 40gacha. Bu 295 000, qizlar. Krossovkalarimizni kelishtirib beramiz naqdga, lekin qarzga umuman oyoq kiyim berilmaydi, faqat naqdga, plastik naqd ishlaydi. Bu ham 295 000, bu ham 36, 40gacha. Qaranglar, rosa ham нежный, фиолетовый, oq qilingan, но нежный цвет larda, mazza qilib kiyasizlar, qizlar. Kutib qolaman, xudo xohlasa. Mana bunisini ham ko'ring, rosayam chiroyli. Mana orqalari ham четкий qilingan, mana bunaqa nima, замшевый qilingan, mazza qilib kiyasizlar. Bu 295 000. Mana bunisi ham, qorasi ham замшевый qilingan, 295 000, bemalol kiyasiz, xudo xohlasa. Mana bunaqa Pepsi Colaniki, mana bu ham 295 000, 36, 40gacha.